Tashvishlari bilan ovora bo'lib, sizni har kun bir quchib aytishi kerak bo'lgan so'zni aytolmagan esi yo'q farzandingizni kechiring. Dada, keling, sizni bir bag'rimga bosay. Sizni juda-juda qattiq yaxshi ko'raman. Borligingiz bizlarga tortiq. Kimim bordir padardan ortiq, hol so'ramadim o'zimdan ortib. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Bo'g'zimga ne tiqildi shu dam. To'xtolmas ko'z yoshin odam, jon dadam, mehribon dadam. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Mehringizdan yashnab yuraman. Mag'rur qadam tashlab yuraman dunyoda eng tabarruk inson. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarini yopay. Yoningizga yuguray chopay, keling bir bor bag'rimga bosay. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor, aytganingiz qilmaganim bor, kechirimlar so'rayman takror. Dada, sizni yaxshi ko'raman.